Tirishish boshqalarning majburlashi bilan emas, balki ichidan qaynab chiqqan shu tuyg'u va harakat orqali amalga oshganda ondan natija hosil qila oladi. Xayrli sahar o'z arzu-armonlari uchun tirishayotganlar. Sabah kuychilari shu topda dehqonlarda bo'layotgani Xinjiang Sabah madaniyat tarixi chekishtirdi ishlagan Xinjiang Ehson kiyim-kechak shirkati tajdarligini olgan Sabah kuy programmasi. Har sabahda yangi kuy, har sabahda yangi mehmon. Bu sabahımızın mehmani tazı yeni emas. Çünkü bu mehman sabah köyümüzün perde aldı ve perde aksideki daimlik mehman. Yani özünün əmeli hərəkəti arqılıq naqşığa, sənətə bolğan muhabbetini her zaman, her minutlarda ifadələb keliyotqan. Sabah köyü səhnimizni avatlaşdırıyotqan. Sabah köyü arqılıq her millet dostlarga mənavi zoq beriş yolunda tinimsiz izlanıyotqan. Öz yaxşı kögen naqş kəsbida toxtamay hasilat və nəticələrini qolğa keltiriyotqan tirishchan o't yurak naqshchi inim Mardan Abligim qarşılamız. Rahmat ede, sizge salam. Rahmat. Salam ekran oldidagi barcha mushu sabah kuyimizni yiroq yaqindan qo'llab ko'rib va shundoqla mening naqshlarimni yoqtirib anglayotgan har millat do'stlar, men naqshi do'stimlar Mardan Abligimdan hammanglarga o'tli salam. Qarşılamız Mardan. Her sabahda sabah kuyimizni yangravatgan şu yeni kuylarni birinchi bo'lib anglaydigini bizning san'atkorlarimiz, yani ustozlarimiz, yani tasdiqlab berdi. Undan keyin anglaydigan odam men. Undan keyin mushu quloqqa yoqadigan holatda mao o'smalarni, qashliqlarni, padazlarni obdan qilib huzuringizga sunayotgan odam dal mushu Mardan Abligim. Shu oldi bilan armag'aysiz. Rahmat ede, rahmat. Har bir qitim mushu sabah kuyiningki xizmatlarini, pərdə xizmatlarini işləş jarayonida mushu sabah kuyuga nisbatan qanday bir ta'sirot kelsiz? Sabah kuyuga nisbatan qanday ta'sirot kelsiz degan savolga javob bersam, mencha amdaligi bu o'zimizning programmasi bo'lganligi uchun emas. Bu meningki mushu atrofimdagi qurdosh do'stlarga va yoki ustozlarga mushu naqsini tiz jiddiy bir sunadigan bir yaxshi supa bo'ldi deb qarayman. Masalan, yana birga mushu naqshlarninki chiqish tartibini bir ritmga solgan programmamikin deb o'ylayman. Chunki bizning sabah kuyimiz chiqishdan burun, mushu programma yo'l qo'yishdan burun, masalan mening yaqin atrofimdagi do'stlarimninki naqshlari bir kunda ikkisidan bir kunda tang taqilib qoladigan. Manda bir avvallanma bo'ldiganchu. Mushu sabah kuyimiz chiqqandan keyin naqshininki chiqish sur'atimi yomonsiz bo'lyotdi. Ham buninki tartib shu qurilmalarma nəhayətdə tərtiblik, sistemlik məndə məvatıdı. Hem şundaqla bu sabah kuyimizdeki naqşçılarga emas. Mushu tekstsizdigan şair, kompozitor ve akkordlaştırgıçlarga hem faydası boluvatı deb o'ylayman. To'g'ri. Mushundaq bir sahnaning yaratilganligi sababidan bu baygiga jangga tushadigan do'stlarimizmi kunni-kunga avvatidi. Demak, raqobat bayada natija utuqlarimiz texmo unumli bo'ladi ekan. Texmo sifatli bo'ladi ekan. Chunki men mundaraqmi aytsammi o'tib ketadi ekan-ku deb o'ylayotgansiz, ammo ma sahnaga kelganda qarasangiz, sizdan necha hassa tirishayotganlarning, necha hassa yaxshi saviyada aytayotganlarning kunni-kun ko'payayotganligini ko'rganingizda, to'xta, bu chaqchaq qilgan sahna emaskan, bu chaqchaq qilgan kasb emaskan. Bu ustozlarning mushu sahnada 10 yil, 20 yil tura olishida sabab bor ekan deb o'ylay olasiz. Shu Mardanga bayatning suolini qo'yishimda Mardan buningga o'lchamli javob bera oladi. Siz balkim bugungi sabahni anglab, ertaki sabahni ma'lum sabablar tufayli anglayolmasligingiz mumkin, lekin Mardan inim mushu sahnada yangragan har bir kuyning inchki haslatlargacha, inchki nuqtalargacha diqqat qilib, qanday mushu san'atchining yoki mushu ijodkorning eng yaxshi ro'yxatini ifodalay olaman. Qanday mushu naqsh orqali har millat do'stlarga ma'naviy zo'q bera olaman degan mushu savolni o'zi qo'yib turib, tirishib ketyotdi. Shu do'stlar, sabah kuyida yangragan naqshlarni sizlarga har kuni 10 minutlan beg'ishlab kelyapmiz, lekin mushu 10 minutning oxidagi nurg'un javr japalarni Mardan inim boshliq sabah kuyida xizmatda bo'layotgan barliq xodimlar his qila oladi. Shunga har bir kunimizni, har bir kuyimizni qadrlashinglarni yana bir qitim tavsiya qilmoqchiman. Mardan inim mushundaq kechini kuningizga ulab xizmat qilish jarayonida yana o'z yaxshi ko'radigan naqsh kasb bilan shug'ullanishni 1 minutni unutib qolmadi. Balkim do'stlarim ko'ryapti. Sabah kuyimiz yangragan mushu naqshlari orqali do'yinni avat qildi, shirping havlarni avat qildi. Qo'ysholar bo'lsin, ishqi mushu tashviqot vositalarining qaysi qarsangiz Mardan inimning yaxshi naqshlari jaranglab turyapti. Mushuning o'zi kasbga bo'lgan hurmat va muhabbat.
Bugün ham yangi bir kuy bilan, yangi bir chapallar bilan maydonga chiqibdi. Shunda, yangi kuy bilan keldim. Bu qatamliq shu sabah kuyga ekelgan naqsham Yaqubjon Xoliq do'stimiz so'ziga Qurdash Abdulla Abdurahim do'stim ijodiga va akkordlashtirish xizmatini shu og'inam qilib berdi. Aslab tur nomli bir valiz tempidagi naqshdan birini keldim. Ajab yaxshi. Men şu valiz kuylarga bek amraq. Sizmi amraqmi shu sizniki ota-onangiz bekroq amraqmi deyman. Shuni demoqchidim. Nima uchun amraq? Chunki kichik vaqtlarimdan boshlablar shu valiz degan naqsha kuylar yangrasa, opam dadamning nayta chiroyli holatda o'ynagan shu tanslari ko'z oldim keladi. Shu sabablikmikin oldi bilan valizni yaxshi ko'raman. Ikkinchidan valiz ahanglarini anglasam bir xil huzurlanaman. Mayli yomg'ir yog'sin yoki quyosh parlab chiqsin, valiz ahanglari yangragan har bir minut xuddi shu bahordek illiq. Amsa yangi bir valiz kuyi bitibdi. Valiz o'ynashni men o'xshash yaxshi ko'radiganlar, ko'rishni men yaxshi ko'radiganlar sizlar uchun yangi bir kuy ketdi. Qani, marhamat. Aslab tur Billa yurgan chog'lani Aslab turg'in Billa yurgan chog'lani Aslab turg'in Qo'l tutishib men ishqan Qor teshib o'ynashgan Vaqtimizni mung'dashgan Aslab turg'in Qo'l tutishib men ishqan Qor teshib o'ynashgan Vaqtimizni mung'dashgan Aslab turg'in Aslab turg'in Billa yurgan chog'lani Aslab turg'in Billa yurgan bog'lani Aslab turg'in Billa yurgan chog'lani Aslab turg'in Billa yurgan bog'lani Ketmayli biz unutuşup Qalsan yalğız oturup Aslab turg'in Turalmadık yo'qlashib Ketmayli biz unutuşup Qalsan yalğız oturup Aslab turg'in Aslab turg'in Billa yurgan chog'lani
turg'in Billa yurgan bog'larni Aslab turg'in Billa yurgan chog'larni Aslab turg'in Billa yurgan bog'larni Billa yurgan bog'larni Əslab tur degizməylə biz muşu sabah köyümüzdə hər gün sizlərni əslab turatmız dostlar. Mana muşu çiraylıq naqşlarını anlamasqa nim bahananlar var. Doğrumu? Şu an sabah köyümüzdə biz həmmimiz mümkün bolsa 10 minutlu vaxtınlarını beringlar, qağını bizdən bolsun deb xizmətdə bolyapmiz. Hər günümüzün bərəkəti bolğan sabahdakı yeni naqşlarımızı hər günü anlab huzur ilişinlarını için ümid qilman. Əslab tur ufka bək yaxşı çıxdı. Əslişib turaylı, hə? Əslişib turaylı. Sabah köydə mungdaşqan, paranlaşqan, şu kuylarni o'zirinib anlagan damlarni əslab turaylı ish qilib. To'g'ri. Əslima har xil bo'ldi ekan, lekin shuning ichida bizni kuldiraladiganini, bizni o'ylantiradiganini qanchalik bo'ladi. Shunga har bir kunimizdagi shu go'zal aslimlarga sabah kuyimizni hamroh qilaylik. Rahmat. Muborak bo'lsin inim. Rahmat edi. Yana yangi kuylar to'xtab qolmaydi deb ishonaman. Bu savolni Mardandan so'rag'im yo'q, chunki Mardan haqiqatan yangi kuylar uchun davomli safarda, yo'lda, tirishishda. Ba yana ish kuchi. To'g'ri. Sabah kuy programmamizni izchil qo'llab kelayotgan korxona shirkatlarga yana bir qatim minnatdorligimizni bildiramiz. Bu san programmamizning tajdorligini olgan Şinjan Eksan kiyim-kechak shirkatiga rahmatimizni bildiramiz. Eksan markasi mo 85gacha 10 yilga qadam qo'yibdi. Yangi davr kiyim-kechak madaniyatidagi isil namoyandalarning biri bo'lgan Eksan kiyimlari davr ro'yining yorqin julasi. Zamoniylik bilan an'anavilikning ijobiy yo'g'rilmasi, ilg'or texnika va nafs hunar san'atining nurona mahsuli. 10 yillik musofirni besib o'tgan eksanliklar yana davomli har millat, erlar va yigitlar uchun sizlarning salobatinglar uchun davomli xizmatda ishlaringlar barakat topsin. Mushu damlarda mushu salobatlik inim Mardanchang'imo Eksan markasidagi yurishlik kostyum boralardan so'g'atqin tayyor qildi. Qani marhamat. Rahmat edi, rahmat. Rahmat. Mushu munosabat bilan Şinjan Eksan kiyim-kechak shirkatininki ishlarining taximmi o'ngishliq bo'lishini umid qilaman. Men bu kostyumni cho'qim shu yirtilib ketkicha cho'qim kiyma. Mush gapni anlagandan keyin ular yana bir yangi kuyga, yana bir yangi kostyum tayyorlamay bahonasi yo'q. To'g'ri. To'g'ri. Nay tamkin to'g'ri dedi. Chunki bu markalikqa menga qat'iy natunish emas-ku. Ustoz Abdulla Abdurim akam Mo'tiverning, Avdat akam Eksan kiyim-kechakchilarining, Alzoq kiyim-kechakchilarininki Mena suyumli akam Mo'minjon Abdukim obraz vakillikda bo'lgan. Shu munosabatda shu menga musobaqa tayyorlig'iga ko'pdan ko'p rahmat. Rahmat Mardayinim, sabah kuyini hozir 200 nechinchi son keldik. Hozir 260 nechinchi son keldik hozir. Mumkin bo'lsa biz 2000 sonlargacha ko'pchilikni o'zroq sunsaq degan g'ayrat shijoatimiz bor. O'sha turishimizda. Shundaq. Shunga agar sizda mushundaq bir havas bo'lsa, azur ko'pdir natijalaringiz bo'lsa, sahnimizda har vaqt sizni kutamiz. Sabah kuyi har millat do'stlarning mushu sahnimizda o'z yaxshi ko'radigan naqshlarni o'rnida bilishi uchun har vaqt xizmatda. Şinjan Sabah Madaniyat Tarixi Şirkati ishlagan Şinjan Eksan kiyim-kechak shirkati tajdorligini olgan bu sonimizni Mardan inim bilan amalsiz vaqt munosabatlamishada oxirlashish oldi turatimiz. Atki mehmon kim o? Depamayman. Atdik mehmonni men atda shu sabah kuni naq vaqtda taqatganda mehmonlar o'zi bilib olsin. Bo'ldi amsa, va'damiz va'da. At ko'rishaylik. Xayr xo'sh. Aslab turdi, billa yurgan bog'larni. Aslab turdi,